Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmati barnomasini boshlaymiz. BBC yangiliklari bilan Ulsevar Zaman. Safo va Marva, bosh suyaklari qo'shilib tug'ilgan egizaklar bugun ham siz bilan. Ularning bir-birlaridan qanday ajratilganlarini biz bilan birga kuzating. Hech bedana boqqanmisiz? Afg'onistonda bugun bedana boqish va ko'paytirish daromadli sohaga aylanmoqda. Mazor Sharifda bu ish bilan shug'ullanayotganlardan biri. Avval furushotimiz kam edi, hozir furushotimiz yaxshiroq ketdi, avvalgidan ketdi. Foydasi bo'lib nafar olib ketgan, istifoda qilgan deya pasini soriga kelgan. Safo va Marvaning misli ko'rilmagan hikoyasini davom ettiramiz. Londondagi shifokorlar bosh suyaklari qo'shilib tug'ilgan qizaloqlarni bir-birlaridan va nihoyat ajratishdi. Bu ish 3 bosqichli o'ta murakkab jarrohlik amaliyoti bilan bajarildi. BBC'ning tibbiyot masalalari bo'yicha xabarnigori Fergus Walsh ushbu jarayonga guvoh bo'lgan. Lavhadagi ayrim tasvirlar dilingizni og'ritishi mumkin. Safo va Marvaning bosh suyaklari qo'shilgan. Londonning Great Ormond Street shifoxonasi egizaklarni ajratish uchun allaqachon 2 murakkab jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. Nihoyat asosiy kun keldi. Two whole brains laid out. Tug'ilganidan buyon bir-birlariga bog'langan miyalar ajratilmoqda. 7 soat o'tgach suyak va hujralar bog'lari kesildi. Fantastic. Nihoyatda 3 yirik jarrohlik amaliyoti ortidan egizaklar bir-birlaridan ajratildi. Egizaklar ilk bor ajratilayotgan lahzasi qanday edi? Qanday hislar bor edi? Juda hayajonli bir daqiqa edi. Bu bosqichgacha biz uzoq ishladik. Juda ko'p amaliyotlarni boshlaridan kechirishdi. Biz bosh suyaklarni joy-joyiga qo'yishimiz kerak. Endi boshlarini qayta tiklashimiz lozim. Marwa is still in the operating. Marwa hozir ham amaliyotxonada. Safo esa yondagi xonaga o'tkazilgan. Birinchi marta egizaklarning amon qolishlari bir-birlariga bog'liq emas. Bu 2 jarrohlik jamoasiga yurak urishi, qon bosimi va o'ta muhim jarayonlarni tartibga solishni osonlashtiradi. Bu 2 jamoa uchun bosh suyaklarni qayta tiklashni boshlash deganidir. Bosh suyagi parchalari 2 amaliyotxonaga taqsimlanadi. Peace for me, peace for you. Bu porcha sizga, bunisi menga. Jumjuma yoda bosh suyagini to'la qayta tiklash uchun har bir porcha 2ga bo'linishi kerak. Hi, everything is good. Tungi soat 1:30 da jarrohlar qizaloqlarning oilasiga xushxabar yetkazishdi. Hello, Safa. Hello, Marwa. How are you today? Egizaklar oyoqqa turishlari uchun uzoq vaqt kerak. Ular har kuni fizioterapiya olishadi. Bu ularga o'tirish va boshlarini ko'tarish kabi bir necha asosiy bosqichlarni bajarishga yordam beradi. Nihoyat 1 yil o'tib, ular shifoxonadan chiqishdi. Qadrdonga aylangan shifokor va narslar bilan xayrlashish lahzasi. Egizaklar ba'zi aqliy qiyinchiliklarga duch kelishlari mumkin, ammo onasi ularning 2 mustaqil insonga aylanganlaridan xursand. Men ularning onasiman. Ma'lumki, juda xursandman. Xudoning inoyati bilan bir soatcha birini, keyin ikkinchisini quchog'imda ushlab turishim mumkin. Kecha kunduz ular bilan birga bo'laman. Xudo bizning duolarimizga javob berdi. Safo va Marva endi kelajakda har bir qiyinchilikka qarshi mustaqil inson o'laroq kurashadilar. Ular hamon egizaklar, ammo bir-birlariga bog'langan emas. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'onistonda faoliyat qiluvchi Sweden yordam ajansiga ko'ra, Taliban Maydon Vardag viloyatida 40 dan ortiq tibbiy markazni yopishga majbur qilgan. Bu 10 minglab insonlarni tibbiy xizmatdan mahrum qiladi. Sweden qo'mitasiga ko'ra, mardumni tibbiy xizmatsiz qoldirish xalqaro qonunlarga ziddir. Bir hafta oldin Afg'on amniyat kuchlari viloyatdagi tibbiy markazlardan biriga bostirib kirgan, oqibatda 4 kishi hayotdan ko'z yumgandi.
Amerika Kongresi Jamhur Reis Donald Trump'nin 4 nafar ayol kongres uzviga qarshi izohlarini qoralab ovoz berdi. Qaror loyihasida janob Trump'nin irqchi izohlari yangi amerikaliklar va terilari rangi o'zgacha insonlarga qarshi qo'rquv hamda nafratni qonuniylashtiradi deyiladi. Janob Trump'nin o'zi irqchilik qonida yo'qligini ta'kidladi. Pokistonda Lashkar-e-Toyba jangari guruhi asoschisi Hafiz Said hibs qilingan. Amerika Hafiz Saidni 2008-yilgi Mumbai hujumlari ortida turganlikda ayblaydi. Aytilishicha u taqiqlangan tashkilotlar uchun mablag' to'plash ayblovi bilan qo'lga olingan. Endi BBC'da sport yangiligi. Manchester United murabbiysi Ole Gunnar Solskjaer Paul Pogba hamon jamoa uzvi bo'lish istagida deb umid bildirgan. Yarim himoyachi Fransiya jamoasi bilan o'tgan yilgi Jahon Kapida g'alaba qilgandi. Ayni paytda Solskjaer Manchester United kelasi mavsumda yaxshiroq o'ynashi kerakligini aytgan. Bedana boqish mintaqa xususan Afg'onistonda yangi paydo bo'lgan soha emas. Ammo bugunda ushbu sayroqi qushlarni boqish va ko'paytirish iqtisodiy jihatdan yaxshigina daromadli sohaga aylangan. Mazor Sharifda ham bedana formlari tashkil qilingan va ushbu formlar bedana go'shti va tuxumlarini bozorga chiqarishadi. Hayot Shaybon mavzuni o'rgangan. Ushbu bedanalar nasli Irondan keltirilgan. Form egasi Husayn Oshimiga ko'ra, u ishni 500 ta bedana bilan boshlagan. Hozirga kelib esa bedanalar soni 5000 ga yetgan. Biz 500 ta bedanadan ko'rib turganingizdek, 4500 tani shu yerda parvarish bermoqdamiz va 7000 tani ham Umar Foruq nomli boshqa forumda boqib yetishtirdik. U bu forumni 7 oy oldin Mazori Sharif sharining janubi qismida qarib 5000 afg'on sarmoya bilan tashkil etgan. Har kuni bedanalar 1500 ta tuxum beradi. Forumdagi bedana mahsuloti Mazori Sharifning munabbi paranda qurishlik bozoriga keltirilib sotiladi aksaran. Ammo mardum orasida bu mahsulot hanuz umumlashmagan. Bozorda ko'p olmaydilar. Vatanni oladilar, buni olmaydilar. Baqotirki vatanni bir davo, buni bir go'shi bor. Aslan davo uchun vatanni olib yeydilar, buni bir kabob mabob qilgan oladilar. Uncha ko'p olmaydilar. Ammo bedana go'shti boshqa go'shtlarga qaraganda ham arzon va ham foydali ekani aytiladi. Tavuqdan ko'ra arzon tavuq 150, 140. Undan ko'ra uni 3-tasini olsangiz, bir odam pavq qiladi, ko'raki bo'ladi. Forumdagi bedanalar tuxumi tovuq tuxumi qatoriga bozorga chiqqan. Sotuvchilarga ko'ra, mardum oldin bedana tuxumini ko'p yoqtirmasdi. Ammo hozir buning sog'liqqa foydasi bor deb xarid qilishadi. Bir yil bo'ladi tuxum bo'ladi, mana sotamiz. Sherga foydasi bo'ladi, mardum olib ketadi. Avval furushotimiz kam edi, hozir furushotimiz yaxshiroq ketdi, avvalgidan ketdi. Shu foydasi bo'lib, nafarlar olib ketgan, istifoda qilgan deya pasini foydaga kelgan. Shuna kelib bizdan olib ketadi, foydasi bo'ladi. Bedanachilik kam xarajat, biroq serdaromad soha deb ko'riladi. Hozir Mazori Sharifda 3 ta xususiy bedana forumi faoliyat qilmoqda. Forumlar mahsulotlari har kuni bozorga olib chiqib sotiladi. Bir dona forumi bedananing narxi hozirda 60 afg'onidan 70 afg'onigacha. Forum egalarining aytishicha, bedana bozori rivojlansa, ular faoliyatlarini kengaytirishlari mumkin. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Parandalarga oid yana bir xabar. New Zealand poytaxti Wellingtondagi do'konlardan biridan esa mana bu ikki jajji pingvinchalar topildi. Do'kon egalari ushbu yoqimtoy qushchalarni topganlaridan so'ng polisga xabar berishdi. Shahar polisi ularni daydi pingvinlar deb atagan. Aytishlaricha, pingvinlardan biri so'nggi bir necha kun ichida ikkinchi bor qutqarilmoqda. Bilasizki, pingvinlar qushlarning bir turi, suzadi va suvda sho'ng'iy oladi, lekin ucha olmaydi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'ling.